Samarqand davlat chet tillar institutida 18 dekabr Xalqaro arab tili kuni munosabati bilan ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Unda institut rektorining taklifiga binoan Ummon sultonligining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Vafo Jabir Nosir al-Busaydi ishtirok etib, talabalar bilan muloqot qildi. Har yili 18 dekabr sanasida butun dunyoda Xalqaro arab tili kuni keng nishonlanadi. 1973-yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti arab tilini rasmiy til sifatida qabul qilish to'g'risida qaror qabul qilgan va UNESCO uni butun jahon arab tili kuni deb e'lon qildi. Shu munosabat bilan arab tili bilan shug'ullanuvchi tashkilot va universitetlarda arab tilining ahamiyati hamda uning o'tmishi va hozirgi zamondagi o'rni to'g'risida seminar va bayram tadbirlari o'tkaziladi. Xususan Samarqand davlat chet tillar institutining sharq tillari fakultetida ana shunday tadbir o'tkazildi. Shuningdek, talaba yoshlar tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishlari namoyish etilib, Xalqaro arab tili kuni haqida ma'lumotlar berildi. Tadbir davomida Ummon sultonligining O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Vafo Jabir Nosir al-Busaydi talaba yoshlar bilan muloqot qilib, O'zbekistonda arab tilini o'rganishga qiziqish yuqori ekanligi va bu bo'yicha barcha sharoitlar yetarliligini ta'kidlab o'tdi. Shuningdek, tadbir davomida talaba yoshlar Xalqaro arab tili kuniga bag'ishlangan chiqishlarni namoyish qilishdi.